ha siz de, onusli, o'n ikkita o'n uchta o'n to'rtta o'rtoq bo'lasizlar sinfdosh edi qadrdon o'sha qadrdoningizni şey uydagi xarajatga puli yo'qligini bilmasangiz siz eng beparosat siz bo'lasiz agar man bo'lsam man bo'laman qanday qilib do'stingizni uyda xarajatga puli yo'qligini bilmaysiz qanaqa do'st izi, ke, ha u oshni fohishalar ham yeyapti siz bilan man ikki yuz sakson mingga osh fohishalar ikki yuz sakson dollarga osh yeydi bular shuni yegan narsasi qolib ketadi shu pulini to'lab tushib ketadi siz bilan man setkaga solib olib chiqhib ketsak ular publikaga o'ynaydi ular ha bugun siz bilan manchunday quchoqlashib ko'rishadi ketgandan keyin ha bu iplos deydi iplos bilan quchoqlashib ko'rishdingmi ha unda san ham iplosdan bo'lmasa ha oshna do'st deganda hali aytdimku o'ng qo'l chap qo'lga iltimos qilmaydi ha o'rtoq ko'rib turibsiz bilib turibsiz yo ish top olmayapti yo kambag'al yo uyda qanaqadir bir muammo bor otasi dada onasi kasal reanimatsiyaga tushgan reanimatsiyada kamida besh million o'n million pul kerak u qayerdan topadi bering hammangiz yetti o'ziz telefoningizni soting o'rtoqlar soting sotib berib yuboring internetsiz telefon ishlatmaganiga o'lib qolibdi desa xudo saqlasin bu qo'pol misol endi mayli o'lib qolavering agar o'sha internetsiz telefon o'ldirsa bizni o'ldirib boersin mayli mana do'stu shuni aytadi bugun o'pishmaydi xolos undan bai quchoqlashadi luqmon hakim nima dedilar do'st boshingga ish tushganda bilinadi dedilar san o'ylaysan mani do'stim sochimni tolasidan ko'p deb aytasan deydi ishing boshingga ish tushganda kalligingni keyin bilasan deydi boshingda bitta ham chaching yo'qliging o'shanda bilasan deydi agar bunday tushunsangiz bu degani san atrofda do'sti yurganingni do'st o'ylama boshingga ish tushganda muammo tushganda ana o'shanda yoningizda turganda do'st deydi agarchi u kambag'al bo'lsa ham hech bo'lmasam tilda sizga hamdardlik bildiryapti mana do'st din mana shu din azizlar toldan tutdan qilib umraga borib kel toldan tutan qilib hajga borib kelemas din din tarbiya din odob din farosat din fahm din islom dini inson bolasini tarbiya qilganda faqat namoz o'qishni o'rgatmagan din dinni biz namoz o'qish ehson qilish deb o'ylamaylik o'lgandan keyin uch yetti qirq yigirma qil yig'ishtiring uni ehsonlaringizni uni o'rniga uyigizga asfalt qiling hommom quring ota onani sanatoriyaga jo'nating yig'ishtiring una narsalarni rasululloh alayhisalom o'zingdan boshla deganlar bolamizni par dars qilgan partasi bormi yo'q sizga bas ehson parta olib bering o'qisin agar o'qimasa molboqar bo'ladi siz bilan menga o'xshab yuraveradi og'zini ochib kirib chiqib ha bizni ham bolalarimiz bo'lsin yetuk inson bo'lsin vazir bo'lsin hokim bo'lsin prokuror bo'lsin olim bo'lsin samolyot minsin samolyotga chiqqanda oyog'imiz qaldiraydi duimiz yo'qda nimaga ya, yoshligimizdan bizni eng tarbiya uslubimiz bz buzilganig sababi ana bo'jiy deb bolalarni bo'jiydan qo'rqitadi bitta tarakanni ko'rsa hushidan ketyapti bolachalar hozir ana dadang kelyapti uxla deydi dadasi xuddi bir yirtiq hayvonga o'xshatadi ea yu ha dov yurak emasda bola bizni yashab turgan vatanimizga dov yuraklar kerak sportsmenlar kerak o tanka minadigan kerak samolyot minadigan kerak militsiya kerak prokuror kerak snayperchi kerak ikki kilometrdan bitta kerak bo'lsa bitta tangani uradigan snayperchilar kerakmi kerak chegarachi kerakmi kerak domla kerakmi kerak qori kerakmi kerak doktor kerak vrach kerak svarshiy kerak har bitta davlatni o'zini statistik ma'lumoti kerak bo'ladi nechta yurak doktori kerak o'zbekistonga bir yarim mingta nechta erkaklar doktori kerak ha ikki mingta nechta domla kerak ha masalan mingta nechta letchik kerak ha to'rt yuzta o'zimizdan shu narsalarni chiqarmasak kim kadr olamizmi iloji yo'q mana futbolist sotib olyapmizmi bittansiz ham futbol o'ynashni bilmaysizda o'shaning uchun chet eldan bitta futbolist olib kelib yuribmi